O'qishdan boshlandi ya Roziya. O'qituvchilar o'ziga faqat biz yomon ko'rinamiz. Hali yarim kechasigacha dars qilishimiz kerak. Ana aqlliga bersak bitta shkalka yozib beradi. Yozib berarmikan-a? Toshini yozib beradi. O'lib turibdi bitta shkalka. Qizlar, ustuz kelyaptilar. Hammalaring joylaringga o'tiringlar. Ya, sen gap ta'sir qilmaydi. O'tiringlar, ustuz kelyaptilar. Kelursinlar, aqlli. Nima ahvol bu qizlar? Starsa guruhiga tartibga olib qo'ying. Bugun guruhda kimlar yo'q? Bugun guruhda Hoshimjon bilan Arslonjon yo'q. Guruhning eng tartibli o'quvchilari. Va alaykum assalom. Nimaga kech qolib kelyapsizlar? Ustoz, shuni so'raysizmi? Bizni bemalay tushunmadik. Tanam bemalay, tanam tushunadi. Siringlar. Men gaplashib TikToker. Hamma telefonlarni yig'ish qilsin. Mavzuga qaraymiz. Men qiz bilan gaplashganman-ku. Hay biling. Hali telefonlarni yig'ishtiramiz. Darsga qaraymiz. Qani Jo'raqulova? Turinchi o'rningizdan. Снова я. 3 oy kanipulda nimalar bilan mashg'ul bo'ldingiz? Pazandachilik, tikuvchilik deganday. Пожарничать, tikuvchilik. Это вообще не про меня, вы что? Я лучше сделаю маникюр, схожу в салон. Ertangi kuning uchun ham shular senga foyda bersa bo'ldi. Ну, надоели вообще. Daftar ruchkalarimizni olamiz. Qani ruchka, daftar. Ruchka, daftarni olib mavzuni yozamiz. Ruchka beribdi. Pomada bor, beraymi? Men ol. Bu uxlash darsi emas. Yaxshimisan? Boshqa darsimda sizlarni ko'rmayman. Hoshimjon kimlar? Hoshimjon qayerda? Sizdan so'ramaymiz. Senlardan tuzuk odam chiqmaydi. Starsa. Bularni ism familiyasini yozib berasiz. Ustoz, kechiring, boshqa qaytarilmaydi. O'zim bilaman. Assalomu alaykum ustoz. Mana qizim. Va alaykum assalom. ustozim. Yaxshi keldingmi? Muncha o'zgarib ketgansan. Men sizga zo'r syurprizim bor. Qanaqa? Qanaqa syurpriz? Kiringlar bolalar. Assalomu alaykum ustoz. Voy, kap-kap yig'ilib qolibsizlar Yaxshimisiz ustoz? Chiroyli bo'lib, oho, o'zgarib, chiroyli bo'lib ketibsizlarmi? Turmaydi, o'tiring. O'tir qizim sana. Xo'p, rahmat ustoz. O'tiryapsiz. Hozir men sizlarga choy damlab Borsan choy damlaylik. Ana bolalarim, sizlarni qaysi shamollar uchirib keldi? Biz shu o'sha vaqtlar yosh bo'lgan ekanmiz, bego'sh bo'lgan ekanmiz, tushunib, shuncha nima qilib ko'z yumdingiz xatolarimizga. Mana endi hozir sizni gaplaringizga quloq solmaganimiz uchun ko'p qiynalyapmiz. Yaxshi joylarda ishlamayapmiz. Bizni kechirsangiz, kechira olsangiz kechiring. Ustoz, bizni kechiring. Qilgan barcha xatolarimizdan afsusdamiz. Siz aytganingizni qilmaganmiz. Kechiring ustoz. Bolalarim, men sizlarni o'sha payti kechirib bo'lganman. Kech bo'lsa ham xatolaringizni tushirib yetganingizdan xursandman.
Yetti ustoz tushunyapti, mana hozir o'sha vaqt sizni gaplaringizga kirganimizdan ma'lum yurmasdi hozir. To'g'ri.